Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xudo xohlasa, Abdumalik tandirlari Dang'arada bitdi. Xudo xohlasa, 2026 28 martda Xudo xohlasa tandirimiz bitdi, akalar. Abdumalikjon tandirlari, Xudo xohlasa, ichilari ideal holatda, qiyshiq, shishiq emas, aqa burilib qoldi, baqa qiyshayib qoldi emas. O'chog'imiz 45, bag'i 40. Xudo xohlasa, zakonniy udar cho'ntaklar bilan zo'r bo'ldi, Xudo xohlasa. Do'stimga bo'ldi. Zo'r. Zo'r. O'zimizni klient bular. Xudo xohlasa. Abdumalik tandirlar. Aloqadamiz. Mana bunaqa sifatli tandirlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 2026.